Men G'iyos Doniyorman, Buloqbosh agrar filial boshqaruvchisi. Bizni bankimizga qanaqa murojaatlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Imkon qadar qonuniy tartibda belgilangan asosida masalalarni yechamiz. Kimda qanaqa masala bor? Rahimjon Muxtorov Tinchlik MFdan parrandachilik bilan dehqonchilikka kredit kerak edi, shu masalada murojaat qilib chiqyapti. Necha pul olmoqchisiz? 10 million. 10 million so'm olmoqchisiz. Bizda kreditlarimizni anaqa tartiblari bor, tariflari bor. Bizda hozir sizga to'g'ri keladigani biznesga ko'mak mikroqarzimiz bor. 17 million so'mgacha 48 oy muddatga 6 oy imtiyozli davri bilan kredit beramiz. Tovuqchilik, parrandachilik yo'nalishlarida olsangiz bo'laveradi. Shu yo'nalishda buni tartibi garoviga sug'urta qaytmaslik polisini qilib berasiz. Keyin belgilangan hujjatlarni taqdim qilsangiz bizga bugunning o'zida kredit chiqarib beramiz. Assalomu alaykum. Men Sarantipa muxbirdaman. Chorvachilik bo'yicha kredit olmoqchiman. Aslida Necha pul olmoqchisiz? Nima qilmoqchisiz chorvachilikka? 17 million olmoqchiman. Asha. Qo'y olinadimi, mol olinadimi? Qo'y olinadi. Aha. Firmaga o'tkazib berganimiz yaxshimi yoki bozordan olganimiz yaxshimi? Bozordan olganimiz. Bozordan olganimiz yaxshi, kartaga tushirib beramiz. 17 million so'm. Hozir bu akamizga tushuntirgan qarz, biznesga ko'mak kredit loyihamiz bor bizda. 48 oy muddatga 6 oy imtiyozli davri bilan plastik kartaga tushirib beramiz. Siz bozordan xohlagan chorvangizni, o'zingizga yoqqan chorvangizni olishingiz mumkin. Bu aytganimdek, hozir ta'minot sifatida sug'urta polisini taqdim qilasiz. Bugun biz aytgan hujjatlarni taqdim qilib bersangiz, sizga kredit ajratib beramiz. Assalomu alaykum. Men Nana kafe chorvachilik bo'yicha 17 million Olmoqchisiz. olmoqchiman. Aha. Bizga bizda biznesga ko'mak kreditimiz bor. 17 million so'mgacha 48 oy muddatga 6 oy imtiyozli davri bilan kredit ajratamiz. Chorvachilikka kartangizga tushirib beramiz. O'zingizga yoqtirgan chorvani olishingiz mumkin. Uyda chorva boqishga sharoit bormi? Bor, sharoitlar bor. Bizni agentlarimiz ko'rdi, sizni tavsiyasini beradi. Buni ta'minot sifatida kredit sug'urta qaytmaslik polisini taqdim qilasiz. Bugun bizga shu hujjatlarni taqdim qilib bersangiz, sizga kredit ajratamiz. Bo'ladimi?